Assalomu alaykum, Milliy yo'llar kanalining hurmatli tomoshabinlari. Mana bugun biz o'zimiz ishlab chiqargan bunkerli ko'mirli yo'limizni Xudo xolasa o'rnatib bermoqdamiz. Xudo xolasa yo'limiz 40 kilovatli bo'lib, 400 kvadratli xonadonlarda bemalol isitib bera oladi. Yo'limiz aqlli bo'lib, Xudo xolasa bu общий o'chirib yoqadigan, bu gradusga qo'ysa, hozir 70 gradusga qo'yganmiz, 65 gradusga chiqdi. Yo'limiz bu termostati 70 gradusga qo'yganmiz, hozir 65 gradusga chiqdi. Bu 4 minut dam olib 15 sekund ko'mir olib kiradi. Bu общий kirayotgan pitaniya. Bu ventilyatorda оборотini past baland qilish uchun mo'ljallangan. Xudo xolasa bu miyasi mana 4 minut yo'limiz dam oladi. 15 sekund bunker qismidan yonish joyiga ko'mir olib kiradi. Bunker qismi 125 kilo atrofida ko'mir oladi. Ko'mirning sifatiga qarab, uyda teplizolyatsiyasiga qarab, xudo xolasa 2 sutkadan 3 sutkagacha bemalol yonib bera oladi. Reduktorimiz Divine qilib ishlangan. Xudo xolasa Divine tiqilib netmaydi. Juda ham chiroyli qilib ishlangan elektrodvigatellar, 130 vatli original ventilyator hamda buni bunker qismiga havo berib turadi. Tutun, chang-pang, hali cho'q-po'q ilashib ketmasligi uchun. Bunker qismining qopqoqlari juda ham germetичный qilib ishlangan. Bitta ko'rib alohida e'tibor berib turasizlar. Tutun, chang-pang hech narsa chiqmaydi. Yo'lxonangiz juda ham pokza turadi. Bunkerini bitta ko'rib alohida e'tibor beringlar. Mana qirrali qilib svarka tashqari tomondan umuman tegizilmagan. Yo'limizni stali 4 listdan qilib ishlangan. Yo'limiz utoplenniy bo'lib, xudo xolasa bu yo'limiz ochiq sistemalarga ham, yopiq sistemalarga ham bemalol tushib bera oladi. Yo'limiz eshiklari ligirovchniy, 2 yil yoqqaningizdan keyin tutun cho'q-po'q chiqib qolsa, o'zini azbest maxsus qoplamalar bor, asosan chiqarmaydi. Mabodo shu boltni bo'shatib, 12 kilo solib, aqa-baqa qilib ligirovka qilib olasizlar. Uchala eshigi ham ligirovchniy. Mana yo'limiz hozir mana ko'mir olib chiqishni endi boshlaydi. Hozir ligirovka qilib endi sinayapmiz. Mana juda ham chiroyli bo'lib, mana beryapti. Mana hozir 64 gradusga chiqdi. Yo'limiz juda ham aqlli ravishda bo'lib ishlab beryapti. Kanalda mehmonlar podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yamiz. Videoga bitta like bosib, shu videoni ko'mirli yoqtirgan tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Videoni kuzatishda davom etamiz. Xuddi shu yo'limiz sizlar ko'rib turgan xonadonga 250 kvadratli xonadonga uстановка qilib berdik. Bu xonadonimizga 20 ta radiatorni o'z ichiga oladi. 20 ta radiator bemalol isitib berishga quvvati yetadi. Yo'limizning narxi bugungi kunga $1600 bo'ldi. O'zbekiston bo'yicha dastlabkalari bepul yetkazib berish 12 ta viloyatga yo'limizni dastlabkasi bepul yetkazib beramiz. Yo'limizga 2 yil kafolat beramiz. 2 yil kafolat nima deganlarga? Yo'limiz atrofidan suv qo'yib yubormaslikka, choklaridan suv qo'yib yubormaslikka, o'sha 70 gradus padajini chiqarib berishiga kafolat beramiz. Videoga bitta like bosib, kanalni mehmonlar podpisatsiya tugmachasini bosib, shu videoni tezda ko'mirli yoqtirgan tanishlarga qish kelayapti, jo'natib qo'yamiz. Videomizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz.